Assalomu alaykum Elparvar Parvarcheyev, Avtokreditda TikTok, YouTube, Instagram platformalarini kuzatayotgan yor birodarlar, sog'-salomatmisizlar? Bugun qisqacha ma'lumot berib, shu bitta ikkita mashinalarning obzorini qilib, narx-navo haqida ma'lumot berib ketmoqchimiz. Misol uchun, Damazimiz, hamyonbop mashinalarda bizda, Damazimiz 2020-yilda ishlab chiqarilgan, gazlari bor, mashinamizning holati yaxshi. Urnalib qolmagan mashinamiz. Boshqaruv 1400 dollar bilan chiqadi. Hamma rasxodi ichida, оформление, оформление, GAI, notarius, sug'urta hammasi ichida bo'ladi. Oyma-oy to'lov 2700 so'mdan chiqadi. Bu Damazimiz ham xuddi shunaqa 1600 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lov 2800-2900 so'mdan chiqadi. Boya aytganimdek, bizda hamyonbop, misol uchun, yengil seli, yengil mashinalar ham qilib beramiz. Bez probek, yurgan mashina, misol uchun, oyma-oy qiynalmasdan to'la olmayman desangiz, misol uchun, yurgan mashinalar ham qilib beramiz. Misol tariqasida mana 2022-yil hozir obzorini oldik reklamasi 2022-yil Sparkimiz, bu Sparkimiz ham bosh to'lov 1600 dollar bilan chiqyapti. 1600 dollar bilan chiqyapti. Kuniga 140 ming, 130 ming so'mga aylanadi. Kunlik to'lovini aylantiradigan bo'lsa. Misol tariqasida o'tgan kuni esingizda bo'lsa, mana bu videoga qo'yuvdik. Sparkimizni 1000 dollar boshlang'ich to'lov bilan chiqadi bu Sparkimiz. Oyma-oyi buniki ham 3 million 700 dan 3 yilga chiqadi. Bu mashinamiz vabshe qulay. 3 yilga boy bergan 1000 dollar bosh to'lovingiz bilan birgalikda aylantirib qaraydigan bo'lsangiz, 11400 dollarga aylanadi. Misol uchun shunaqa 2017-2018-yil Spark'la ham bozorda 7.5-8000 so'm turadi. Men aytmoqchi bo'lganim, qo'shib berayotgan pulingizlar ham unaqa ko'p emas. Xullas, kimga nima mashina kerak bo'lsa, JM'da ishlab chiqarilgan, xolasanglar 5 probek, Cobalt, Gentra, Liboyni qilib beraman. Xolasanglar 1 lamchi, xolasanglar 2 lamchi qilib beraman. Xolasanglar yurgan 2019-18-yildan tepa bo'lgan hamma mashinani, misol uchun 18-17-yildan 24-yilgacha bo'lgan bu yurgan mashina hamyonbobini bo'lsa desanglar, kelsanglar qilib beramiz. Agar nobodo, misol uchun o'sha variant sizga ma'qul kelgan variant bizada bo'lmaydigan bo'lsa, bizada 300 metr naryoqda bozor, shuna bozorga kirib ham tanlab sizlarni nomingizga qilib beramiz. Imkon qadar videoni maksimal darajada tarqatsanglar xursand bo'lamiz. Kommentariya, like, ayamasdan kutamiz.